Assalomu alaykum o'zimi jaydari qadrli akaxonlarim. Bugun xudo xohlasa bu Damas videosini sizlarga qimmat mashinadan ko'rsatmadim. Hozir aka o'taman. Bo'ldi, bo'ldi, mana akalarimiz o'zlari chaqiryapti. Sotishim kerak, nasiyaga ham bor aka, keling deyapti. Xullas do'stlarim, bu videoda 5000 dollargacha bo'lgan sizlarga Damaslarni ko'rsatdim. Arzon Damas 2lar, arzon Damas 1lar bor. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ringlar akalarim. Sizlar uchun mehnat qildik, chotki qilib mashinchalarni oldik akalar. Videoni qanchalik laykini ko'paytirsangiz, 5000 tami, 10000 tami, 15000 tami layk yuborsangiz, yana ham ko'proqlarni ko'rsatamiz, motivatsiya bo'ladi do'stlar. Hamda kanalimizga albatta obuna bo'linglar, podpisatsiya qilinglar. Instagramda kim bor do'stlar? Instagramda obunachilar bo'lsa, Mahmudjon TV deb kanal ochganman. Instagramda 100000 talik kanalim bor. Unga ham o'tib, obezatelno akalar obuna bo'linglar. O'zlaringizga tutqilar, Mahmudjon sizlar bilan birgaydi. Yaxshi kunda xizmatingizda. Basoraslar, sağ bo'linglar. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'qol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plyaj, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Xo'p do'stlarim, Damazdan anchadan beri Andijondan ko'rsatmadim. Hozir ko'ramiz Damazlarda nima gap. Kasod bo'ldimi, pasod bo'ldimi, hammasini ko'ramiz. Necha ekan buning? 11. Kraskasi qanaqa? Bosh ketdi aka. Sharxondiki. Pochinda ochishga. Kraska aka, tashlayapsan? Qancha bor aka? Oldida bor. Oldida bor. Eshigida bor do'stlar. Balonlarimiz 13 razmerda. Tonirovkalar endi yon tomonlariga do'stlar qilingan. Xo'p, shepim ochib qo'ying endi buni. Hozir kelib takamiz. Aka, yurgani qancha buni? Yurgani 319. Motor, most, yaxshi. Korobka, xadavoy. Mosti 70 ta bor. Mosti 70 ta bor. Xadavoylari yaxshi? Xadavoylari zo'r, korobkasi ham yaxshi. Xadavoylari zo'r do'stlar, korobkasi ham yaxshi, zo'r. Bemol bosaverasizlar gazini. Salonlarimiz ukam deganlarga linonim polik, chexol akalar, ana shipkalar, patalkilarni ko'ryapsizlar, holat stokalarini ham ko'rib turibsizlar holatini. Bosaverasizlar. Benzinga gazga yuradi aka? Gazga yuradi. Gazga yuradi do'stlarim, benzinga yurmaydi. Mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishlari holat. Va bu tomondan ukam deganlarga ko'ringlar tonirovkalari, yon tomondan ko'rinishlari. Bemol do'stlarim bosaverasizlar. Pulini qancha deyapsiz aka o'zimizkilarga? 5000 kami bor. Akalar. Mana o'ng tomondan choklari, tepa tomondan ko'rinishlari do'stlar. Holatlar. Poli chukam deganlarga pollar. Yaxshi. Variantga berasizmi aka? Beramiz. Necha puli bor aka? 2000-2500 puli bor. Ehtiyot bo'ling. Variantga do'stlar gaplashamiz, telefon qilaverasizlar. Nomeringiz aka? 167-166-83-83 bo'ldi. Aka, naqdga ham chiroyli qilib beramiz va variantga 2000 puli borga ham, 2500 puli borga ham uzib yuborishga telefon qilib, bankga ham gaplashib beramiz aka, mana. Naqdga ham arzon qilib beraveramiz. Xullas, sotsam bo'ldi deyapti aka. Boshqa akalar qator. Maloshnikmi aka? Necha buning? 2008. Yonida do'stlar 2008-yil ishlab chiqarilgan qaymoq rang. Kraskasi qanaqa aka buni? 20% 30% kraskasi bor. Tonirovkalar do'stlar yon tomondan qilingan. Salonlari u tomondan ko'rinishlari, ichki salon holati, afshipka patologlarini ko'rib turibsizlar, choklari mana ko'rinish holati. Motor, most, hadavoy. Qayerdiki aka mashina? Anjonniki. Mostda jindi ovozi bor ekan xolos, do'stlar, Anjonni mashinasi. Magnetofonni nima qildingiz, boy ekan? Magnetofonni qo'yib beramiz. Orqa tomonlarini ham mana do'stlarim ko'rinishlari. Necha pul bu aka? O'zingizga o'xshaganlarga bering endi arzonroq. 4800 kami bor. Variantga berasizmi? Beramiz. 2-3 mingga. Barter bankchi. Bank yo'q. Bank yo'q. Bozor qancha qildi aka buni? 4000 dan o'tdi. Telefon nomeringiz aka? 76-86-8007. Do'stlarim, mana sizlarga yana bitta mashina, telefon qilaverasizlar. Ma'lum bor qo'yim borlarga birar hafta mol qoling sotguncha. Yo, o'zib qo'yasiz mol qo'yich. Yo, amimizni qo'yib. Olmasa, boqqan o't yo'q deb qo'ying. Yashang. Xo'p, nima desak, nima mashina? Damas. Bo'ldi. Damas 1 yili necha buni?
Qizili dostlar Damas 1 98-yil ishlab chiqarilgan. Ko'ringlar sizlarga. Bu qayerda mashinasi, aka? Buloshdan qayerdamiz? Uchtepadan. Uchtepadan do'stlar. Ana, ko'rasizlar. O'zimiz tomonidan ekan. Ko'ringlar aka, mahallamdan deydi-ku. Balonlarimiz 12. Kaltaga qanaqa aka buni? Nima qilasiz buni sotib, shebim? Ertaga kelib chesnoy pishadi. Ish qilmaysizmi bunda? Yo'q, ketyapsizmi yo'q bu yoqqa? Yahut. Bo'lsa yangisidan olamiz deyapti akalarim. Mashinada nima gap? Kami bor aka, motor, must, xadavoy, benzin, ovozlari qanaqa? Aka, must ozmoz bor. Aha. Motorda rasxot yo'q. Aha. Benzinga endi lirofi qildirib oladi aka, boklari bor. Gap yo'q. Bo'laveradi do'stlar, bemor telefon qilaverasizlar. Yaxshi, orqa tomonlar. Pulini qancha deyapsiz o'z buni aka? 28 2800 dollar kamini qilib beramiz. Nima tashakkur deyman masalan? Variantga, barterga berasizmi? Naqdga, bank, bank yo'llari chaki. Iloji bo'lsa, naqd. Iloji bo'lsa do'stlar, naqdga kelishtirib beramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor aka 24.5. 2450 qildi bozor do'stlar, berilmapti. Nomeringiz. To'p aka. 91li aka. Ha, olamiz, mana shu yerdamiz aka. 1373. Boshqadan 91lik 609 1373. Bo'laveradi. Mana kerak. Do'stlar, minarmon do'stlarga albatta jo'natib qo'yinglar mashina o'zini egalaridan dehqondan. Uchtepani mashinasi, ya'niki buloq boshi Uchtepa do'stlar, bosaverasizlar. Va video davomida sizlarga dollar kursi haqida ham har doimdagi ma'lumot berib qo'yaman. 1 million 248 mingdan do'stlar, 1 million 250 ming atrofida bo'lar. Hojaga qandaysiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashim yapsın. Yürüp sekin sekin maşetler. Ama siz o. Zor mu? Bozorlar küçüldü, dağıtlar öyle küçük bitti. Yehet. Kere olsun bana. Kim makine alaman diye bize kere olsun. Yapıyor. Onu bana bana arzan. Havlenge pul yap bir tane. Öyle öyle. Banken bunu yaptı. Varyantan bunu yaptı. Kit yaptı. Üst kalesiz. Yürüp sekin sekin. Kitler. İndi bozor taşar. İndi taşar. İndi. O da ağlasın. Öyle. Gelin et çekin. 2010 do'stlar, mashinada kraskasi bor ekan. Yurgani qancha aka? Yurgani o'ziniki 800 ming. 800 ming yurgan. Akalar, salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Limonning polik chexol, afshubkalar qilingan. Patalkalar ko'ryapsizmi? Korobka most motor sordosh yo'q. Tonirovkalar ham do'stlar qilingan. Salonlarimiz mana ko'rinish. Dehqonning mashinasi. Sotamiz, u ketamiz deyapti aka. Yaxshi. Benzin gaz yuradi. Benzin gaz dostlar yuradı, xudo xohlasa. Orqa tomonlari chukam deganlarga ko'ringlar. Choq qismlari ukam deganlarga choqlari, tepa tomonidan bo'lsa, afshibka qilingan, bu tomondan holat. Yaxshi, pola deganlarga pola. Holati. Nech pul buni pul aka? 5.5 ming 50 ham bor. 5200 dollar akalar kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? 3000 bo'lsa berib olaman 3 oyga. 2000 puli borga, 3000 puli borga, 3 oyga, 4 oyga do'stlarim gaplashaveramiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor 42, 43 so'rashdi. 4200, 4300 do'stlar so'rashdi, berilmadi. Bo'laveradi aka, nomeringiz? 90 382 53 53. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Tinch bo'ling. Aka, bo'savrasiz. Qo'shaymi akam? Nechchi yil? 12. Kraskasi qanaqa buni? Toza. Yurganini yozmabsiz lekin. 400 ming. Motor xadavoy yaxshimi aka buni? Motor xadavoylar yaxshi. Mustchi must. Musti ham yaxshi. Agar benzinni gazga tekshirtira olasiz. Hop aka. Balonlarimiz ana do'stlar. Tonirovkalar ham qilingan. Hamda choklari. Aka buni puli qancha? 5800 dollar kamini qilib beramiz ekan do'stlarim. Ana orqa tomonlarini ham ko'ringlar holatini. Damas so'raganlarga 12-chi yilgi mashinani puli qanaqa deyotganlarga jo'natib qo'yasizlar ana. Choklari, afshubkalari qilingan, patalki qismlari bu tomondan ko'rinishi do'stlar. Pollar ukam deganlarga pol qismlari bemol bosaverasizlar. Kelishilgan holatda. Hop. Aka variantga beramizmi? Barter bankchi, faqat naqd. Nomerlar 33 919 4481. Telefon qo'yinglar. Yonida qaymoq rangi turibdi. Buni yili necha ekan? 12. Kraskasi qanaqa? Bu yer bu yerda bor. Bu yerda bu yerda bor do'stlar. 2012 tayyor bankda puli bor ekan do'stlar. Yurgani chaka buni. 352 ming. 352 ming yurgan do'stlar. Buni ham tekshirtirib ko'rsatib olaverasiz.
Salonlar ama dostlarım. Görünüşleri Linonum, Polik, Çihol, Bar, Afşipke, Patolog dostlar, Stokyarı, Rukage Tanrofkarı, Klingen akalarım, Bemol, Okutamonu çöküm de gelirdi. Bunu görünüşler. Hop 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 akalarım. Mustafa azıyor mu bunu? Namı gibi var. Ne oldu motor kullanacağını gel. Ne çıplı yapsa ki bunu? 3000 kamı var, banki ne çoğsa. 3000 akalar kamı var, banki ne çoğsa. 3000 kamı var? Banki ne çoğsa. Telefon numarası? 88'lik. 162, 01 fırat. 162, 01 fırat. Fartuna dostlarım bana. 2 milyondan düşüp var, 1 milyon ücreti göğe. 26 yilgacha do'stlar olingan ekan. Xullas telefon qilasizlar, yanada to'liqroq ma'lumotlar beriladi do'stlar. Aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Xo'p, akalarim, biz Bo'l akam, sog' bo'linglar. Akamiz hamma hisobini ochib shu yerda. Aka, xullas 130 mingdan rubldan almashtirdim yaqin do'stlar. Hozir danniman men, menimcha xuddi shunaqa narx bo'lsa kerak. Qo'shaymiz buni. Pulu qancha edi o'zi? 6.5. Yilichi. Buni 6 17. Gap yo'q, bozorlar bersin. Rahmat, turib sekin-sekin. Akalar, bemol telefon qilasizlar. Ati kechki bozor chiqdim. Qani, bozorda narxlar qanaqa bo'ladi? Kim necha pul sotyapti? Holat qanday deganlarga mana. Spetsialni kadrda uzmayapman. O'zlari bozorda yurgandek do'stlarim, tasavvur qilsangiz bo'laveradi. Akam, nima gap? Nima bo'lyapti aka bu? Kraskasi qanaqa? 15-20% kraskasi bor, 2009. Tanrovkari qilingan. Orqa tomonlar ukam deganlarga mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishlar aka. Xo'p, deganda sidenya afshipka aka. Tomon, depa tomon, chok tomon, pollari ko'rinishlari holati. Yaxshi. Va u tomondan ham ko'rinishlar. Motor Qadavoy, karobka, most, post. Boki yo'q xolos do'stlar, balonlarimiz yaxshi, tanrovkar qilingan. Hamda salon akalarim mana. Benzin gazga yuradi? Hojaga charchashyapmi? Gazga yuradi ekan, benzin tekshiraman. Necha pul baki? 47-48 kelish ketaveramiz. 40-chi 40 bo'lmaydimi? Yo'q, yozib qoldi, ko'ngiz yo'q. Variantchi. Variant ham kelishadi. 2000 puli borgan, 2000 puli borgan kelishaveradi. 2000-2500 puli borgan variant kelishaveramiz. 99-634-02-14. Akalarim, bemol telefon qilasizlar, aloqaga chiqib ketaverasizlar. Nima? Nomerimni ayt. Ayting. 94lik 3-0-53-32. Bo'laveradi, shep, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlarim. Shunaqa gaplar akalarim. Bosaverasizlar, layklarni gumburaqasin. Bu chishib qo'shib qo'yaymi? Necha yili buni, aka? 2006, aka. Kraskachi? Kraskasi bor, 30% kraska bor, 2006. Most Hadaway korobka yaxshimi? Most Hadaway korobkalar yaxshi do'stlar, 2006. Kraska 30% bor ekan, mana. Ko'rlar ancha-muncha joylarini. Do'stlarim, bemalol hozir sizlarga balonlarini ko'ringlar, akalar. Aka, nima gap? Motor, most, Hadaway korobka yaxshimi? Yaxshi. Qancha deyapsiz buni? 4.5 ming. Variant bankchi? Bank bor, variant yo'q. Nomeringiz? 90. Aha. 308. Aha. 75-77. Bozor qildim, bozor? Yo'q, hali beri qildim. Bozoringiz bersin. Xullas do'stlar, naqdga gaplashamiz deyapti. Yo'kida bankini ham gaplashaveramiz. Variantga imkoni yo'q ekan deyapti. Mana orqa tomonlarni ham orada ko'rsatib qo'yay do'stlar, mana choklari. Hozir nomerga murojaat qilasizlar do'stlar, chiroyli qilib kelishtirib ukam beraman demoqda. Bosaverasizlar akalar. Xudo xohlasa narxlar tushyapti. Bemalol istagan mashinalar bor, naqd pulga teng bo'lyapsizlar, ancha arzon olyapsizlar mashinalarni bo'lsa. Bu tomonlarda mana Damazlar, kechki bozorga spetsialni kelganman. Xo'p, akalar, davom etamiz. Tak, tak, tak. Bu chishib qo'shib qo'yaymi? Reklamaga. Internetgami? YouTube'ga. Nima, hozir sotilishi ham muhim bo'lmay turibdi, o'zi bozordan sotolmay turibdi, brat. Sotilishi ham muhim bo'lmay turibdimi? Sotolmayapman-da. Sotilmayapti. Qayerdiki bu o'zi? Blogerlarga reklama qildirdingizmi? Shuning uchun sotilmagan-da, aka. Hozir odamlar chiqmay qo'ydi-ku bozorga. Bozorlar bersin. Yili nechchi buni? Endi kecha nima yuz ko'rib, tomosha qilib turib, Toshkentdagi. Ha. Ha.
2012. Yehet, sindirib yuborasizmi siz ham? 2012 do'stlar, bu polni kraskami aka? Bo'ldi, havasga mokri qilib qo'ygan ekan do'stlar, nima endi? 23 yurgan 12 yura olmaydimi deb turib, tonirovkalar qilib qo'ygan, balonlar 12, avtomashina Linonim polik. Do'stlar, salon, ofshipka, patolog, mana verni barlar, kolonkachalargacha turibdi. 348 ming yurgan. Aka qanaqa bu? Kaltagimizga muhimda. Oldi, orqa, yonbosh, yo'q. Suyagi butun olmashgan yeri yo'q. Aha. Hamma yo'q, radnoy. Qayerda mashinasi bu? Buta qorani mashinasi. Most nima bo'lyapti? Most aka? Mostda jinni tovushi bor, korobkasi zo'r, motori zo'r. Mostda jinni tovushi bor, korobkasi zo'r do'stlar, motorlari zo'r. Avtomashina orqa tomonlari ukam deganlarga ko'rasizlar holatlari. Pollari akalarim shumka bo'lgan, ko'rishar mumkin. Tomondan choklari hamda chap tomondan holati. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Nech pul bu akam? Puli. Puli yangi. Nech pul? 4600. Evet aka. 4600 kam bor. Aka, variantga berasizmi buni? Yo'q, yetmay qo'yganiga bankman deb beraman. Yetmay qo'yganiga bankga gaplashaveramiz. Bozor qancha qilyapti aka, bozor? Bozor bugun biroq qilganim Mahmudjon. Yomon bo'lyapti o'ma? Bo'laveradi, nomeringiz? 91-li. 91-li. 482. 482. 81 19. Bo'ldi, bir molim bor, qo'yim bor deganlarga ajdan yo'llari bor-a. Kelishilgan holatda do'stlar. Birar yarim oyga bemalol telefon qilasizlar, lag bosib bo'shingizdan chiqmasin. Sog' bo'ling. Xo'p akalarim, davom etamiz sizlar bilan yengil yengil. Necha ekan buni yili? Assalomu alaykum. Buning ko'payib ketsin. Assalomu alaykum. Aka. Bo'ldi xo'p. Aka. Mana, rator olsam buni ko'payapti. Zapis ketyapti aka. Obunachilar ko'ryapti. Necha buni yili? Kraska qanaqa? 2008 do'stlar, kraskasi polni desa ham bo'laveradi. Salonlarimiz ko'rinadi. Linonim polik, ofshipka, patolog, chipor. Motor hadovi yaxshimi aka? Yurgani qancha edi? 500 ming atrofida. Mosta ovoz borashib. Jinde do'stlar, bilinar bilinmas. Orqa tomonlar ekan deganlarga, mana sizlarga orqa tomonlardan ko'rinishlari, holatlari bosolaslar va bu tomondan ham ukam deganlarga chexol, choq qismlari, tepa tomondan afshipka do'stlar, bu tomon past tomondan ikki sonlarni ham ko'rib turasizlar holati. Boy aka, puli qancha buni? Ha, akam. 4200 kam bor. Variantga berasizmi? Naqa bo'lsa yaxshi. Barter bankchi. Bankga chiqadi. Bozor qancha qildi bozor aka? Bozor bo'lmadi. 3.5 atrofida bitam naqdga. Yo'q, 4200 kami bor, ha? Bor. Yengilroq qilib beramiz. Nomeringiz aka? 99-li. Aha. 141. Aha. 81 81. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akam, qaysi biri sizniki? Necha buni yil? Tush. Tush. Yil aka? 99. Kraskachi. Top toza. 2009. Do'stlar, kraska top toza. Most korobka ham yo'q ekan, go'zal deyapti. Linonim chexol. Afshipka, panolog, hamma uchotga ekan. Yurgani do'stlar 694 ming yurgan ekan. Boy aka, buni puli qancha? 5200 dan tushib beramiz. 5200 dan tushib beramiz. Variant barter bankchi. Variant kinesh pulga chiqa. $500 chiqam. Kelishamiz. Siz $300 pulim bor dedi-da, yashincha. $2000 puli bo'lsa, do'stlar, chiqaveradigan telefon qilaverasizlar. Naqdga ham kelishtirib beramiz. Mahmudjon kanaldanman desanglar, aka o'zimiz aka, bemalol telefon qilaverasizlar. Shashlik olib berganman vaqtida. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90-li. 90-li. 756. Aha. 7701. Gap yo'q. Mahmudjondan shashlik qarzingiz bor ekan desanglar, o'zi tushunadi aka. Shunday o'tib beradi, pulidan bosaverasizlar gazini. Qarzi bor ekan. 2009 kraska qanaqa aka? Kraska mashi eshida. Mashi eshida, chizda pastda, krilida bor bo'lsa. Betno ashitda bor, bosaverasizlar. Yurgani chaki? 413 mingmi, 15 mingmi? 13 ming yurgan bo'lsa. Qayerda mashinasi bo'lib? Asakani mashinasi do'stlar. Va avtomashina bu tomondan akalarim choklari holati, ichki salon patologlari ham ko'rib turibsizlar. Motor, hadovoy, korobkalari bexijolat aka. Puli qancha buni?
4800. Variant berasin? Yo'q, naqd pulga. Bozor qancha qilyapti? 43 ga beraman. Nomeringiz? 91 489 0405. Bo'ldi, shu bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilasizlar. Ketdik aka qani. Bu nom aka? Necha buningiz? Kraskachi. 15% do'stlar kraska bor, 2009. Yurgani qanaqa aka? 510 ming yurgan. Tanrovkar do'stlar qilingan. Salonlarimiz ana sizlarga shipkali, nonum, polik, patolog do'stlar, holati, ko'rinishlari. Motor hadovlari yaxshimi aka? Zo'r. Mustovozchi. Motor hadovlari do'stlar zo'r. Mustovoz yo'q, tanrovkar qatamaga qilingan. Bu tomondan ham do'stlar ko'rinishlari. Bemor. Gazini bosib do'stlar haydab yuraverasizlar. Yaxshi. Va mana akalarim. O'ng tomondan ko'rinishi, tepa tomondan holatlari. Shipka do'stlar, bu tomondan holati yaxshi. Poli cho'kan deganlarga pollari mana. Nech pul bu aka? 4800 kam bor. Variant qat. Variant yo'q. Barter bankda nima deymiz? Bozor qancha qilyapti? 4400 qilyapti. Bo'ldi. Nomeringiz aka? 91li 603 3131. Bozoringiz bersin ship. Sog' bo'ling. Akalar, bosaveramiz. Zo'r video bo'ldi bu. 5000 gacha bo'lgan mashinalarni ko'rsatdim. Damas 2lar deymanmi? Telefon qilib olib ketaverasiz. Like bosish esdan chiqmasin.